Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Markaziy bank tomonidan belgilangan xorijiy valyutalarni o'zbek so'miga nisbatan 2026-yil 18-iyul kuni uchun amal qiladigan qiymatini e'lon qildi. Unga Rossiyadan O'zbekistonga pul yuborish endi yanada qulay va tushunarli. Anjirpay – moliyaviy ishlaringiz uchun yagona ilova. Rossiyadagi bank kartalaridan Humo, Uzcard va Visa kartalariga pul o'tkazmalari, shuningdek, naqd pul yuborish xizmati ham mavjud. Kommunal xizmatlar, internet, TV, jarimalar, soliq va kredit to'lovlari, 24:7 qo'llab-quvvatlash xizmati. Anjirpay – Rossiyadan O'zbekistonga qulay pul o'tkazmalari. Ilovani barcha platformalardan yuklab oling. ko'ra dollarning rasmiy kursi 62 so'mga pastlab, 1 AQSh dollari 12 031 so'm tashkil etdi. Bundan ko'rinadiki, 100 AQSh dollari 1 203 125 so'mga teng bo'ldi. Yevro kursi esa 102 so'mga pastlab, 1 yevro 13 764 so'm tashkil etdi. Bundan ko'rinadiki, 100 yevro 1 376 495 so'mga teng bo'ldi. Rossiya rubl kursi esa 1,98 so'mga pastlab, 1 Rossiya rubli 153 so'm tashkil etdi. Bundan ko'rinadiki, 1000 Rossiya rubli 153 ming so'mga teng bo'ldi. Eslatib o'tamiz, O'zbekistondagi har kunlik dollar, yevro hamda Rossiya rubl kurslarini kuzatib borishni istasangiz, kanalimizga albatta obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. E'tiboringiz uchun alohida kattakon rahmat.